Bu mani yordamchim Zebona va biz bugun birinchi mashg'ulotimizni boshlaymiz. Ya'ni biz birga ishlayapmiz. Hozirgi paytda videolarni bu olib montaj qiladi asosan. Shu bilan birgalikda man bilan ishlaganda, bilasiz, xotirasini ham kuchaytiradi, miyasini ham rivojlantiradi. Ko'raylikchi, Zebona bugun mana oldimga qaysi darajada kuchli xotira bilan keldi ekan, sinovdan o'tkazamiz, keyin solishtiramiz. Demak, sizlarga man ekran demonstratsiyasini yoqaman. Buning uchun bizga mana bu sayt kerak. Memory Lab. Boya sanada ichkaridan kirgandik bunga. Tayyor. Hop, bu yerdan train bo'limini tanlaymiz. Rasm, yuz va ismlar, raqamlar. Ismlar. Ismlarga kiramiz. Shu yerda Farruh. Farruh. Esa qoling. Bilsa. Shahnoza. Yaxshi. Adasi. Qayoqqa deyman? Dilmurod. Sobir. Hop. Talgat. Talgat. Shu bilan tugadi. Hop, eng boshqa qaytaraman. O'zing xohlasang boshqasi bo'lib turib, boshlashing mumkin. Agar bo'lsa, eslab qolmasang, muammo bo'lmaydi. Hop, mana buni pastga Farruh. qo'yaman. Shahnoza. Adas. Mana bu yerda. Chiqarsak bo'ladimi? Aha. Yaxshi, mana bu yerda finish bosamiz va mana skip turib, biroz yozib qo'ya qolamiz. Ketdik, kim? Shahnoza. Hop, bosamiz. Hop, keyingisi. Tab bilan bossak ham o'taveradi. Farruh. Tab bilan o'ting. Mana bundan o'tsangiz прямо o'tadi. Bosing. Yaxshi. Bunisi. Eslolmasangiz keyingisiga o'tib turavering. Muammo yo'q. Yana, yana. Demak, hozir uchtasi esga keldi demak. Harakat qilib boramiz. Bo'ldi. Bu muammo yo'q. Demak, Firdavsman Dilmurod tushmadi xolos. Demak, sizda hozirgi vaziyat 1 daqiqada, 1 daqiqadan kamroq vaqtda 4ta. Zo'r, yaxshi. Xo'p, endi keyingisi rasmlarni eslab qolish. Buni ham men sozlab qo'yaman hozir. Xo'p, preferensiyaga kirib, bittadan emas, ikkitadan chiqadigan qilib qo'yib, keyingisiga boraveramiz keyin. Tugadi. Bo'ldi. Xo'p, hammasi esda qoldi. Tugatamiz. Hammasi keyingi bosqichga o'tilaveradi. Agar birinchi hammasi hop. Ikkilanch bo'lyapti. Demak, to'rttasini eslab qoldimiz o'z joyida. Oxirida Bittasini o'rnini xuddi shunaqa adashib qolgandingda. Yaxshi, ikki xona chiqadigan qilib qo'yamiz. Ko'raylikchi, raqamlar qanchalik ekan. Hop. 21, 55, 83, 95. Hammasi esda qoldi. 21, 55, 83, 95. Faqat qo'shmay turasiz. Finish qilgandan keyin men sizga savol beraman. O'sha savolga javob berasiz. Agar savolga javob berganingizdan keyin ham, miyangiz chalg'igandan keyin ham bu raqamlarni aytib bera olsangiz, demak, bu to'g'ri xotira. Bo'lmasam, bu vaqtinchalik og'zaki eslab qolish xotirasi bo'lib qoladi. Demak, bir marta yana bir marta eslab oling, keyin sizga savol beraman. Bo'ldi, finish bosing. Skip bosmay turamiz, shunchaki savol beraman. Birinchi sinfdagi paydoshingizning ismi? Isfandiyor. Isfandiyor, yaxshi. Xo'p, birinchi marta qachon mashina minib ko'rgansiz? Esimda yo'q. Yaxshi. Birinchi ustozingizni ko'rinish yuzlarini ko'z oldingizga keltiring. Qiyin bo'lishi mumkin. Nimaga sog'inganman? Juda yaxshi. Keltirdim. Bo'ldi. Endi raqamlarni eslaymiz. Yozsangiz bo'laveradi, mana raqamlar bor. Xo'p, juda yaxshi. Hammasi zo'r. Ikkinchi bosqichga o'tganingiz bilan tabriklayman. Nihoyat. Raqamlar yaxshi. Demak, ko'p pul sanagansiz taxminan. Albatta. Start. Ikkinchi bosqichga o'tildi. Ikkinchi bosqichchi jarayoni. Qarang. 13, 73, 72, 81, 40, 46. 13, 72, 81, 40, 46 bo'ldi. Yaxshi. Finish bosdim. Vaqt tugadi, endi yo'qsa bo'ladi. Ha, nima bo'ldi? Esimdan chiqib ketdi. Hop, nima? Esimdan chiqib ketdi. Ichida 73 degan sonlar bor edi ko'rgandim. Shu yergacha. Keling, mana shu narsani biroz o'zgartirib ko'raylikchi. 13, 73, 72, 81 qilib ko'raylik. Qolganiga mayli, hech narsa yozmadingiz deylik. Ha. Bu mandan yordam. Demak, sizdagi daraja hozircha ikkinchi bosqichda ekan, a? Xo'p, xudo xohlasa, ko'rasizlar, mana ekran demonstratsiyasini to'xtataylik. Yaqin 10 kun ichida, keyin 20 kun ichida mashqlarimizni shu qizga ko'rasiz, qaysi darajaga chiqyapti. Va lug'at yodlash bo'yicha hali bu narsani qo'ymadik. Yuz va ismlarni eslab qolishi hali davomi bor bunisi. Rasmlarni, ma'lumotlarni eslab qolish va hayotda eng ko'p kerak bo'ladigan mana bu raqam. Bularni eslab qolish, ertasiga, indiniga kerak bo'lsa, bir haftadan keyin aytib berishi darajalar bor. O'zini major sistem tizimi bo'ladi. O'rgatgandan keyin natijasi haqida xabarlashamiz. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Sizlar bilan natijagacha birgamiz.